Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Mana bugun yana videolarimizni kanalimizga obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Bizning kanalda Kanalimizdagi videolarni hammasi sizlar eng uchun zo'r fasonlar to'plangan faqat bizda. Fasonlar Moda o'rgatiladi har safar. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal, Fasonlar kanali. Kommentariy yozishni ham unutmang. Barchangizni fikrlaringizni Kiyimlar, qoldirishingiz uslub, yangi g'oyalar. Bir-biridan chiroyli, ayniqsa yoz. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Kiyish uchun Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal, Fasonlar kanali. Kiyimlar, uslub, yangi g'oyalar. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. O'zgacha bo'lishni xohlaganlar uchun bu kanal senga yo'l ko'rsatadi har kun. Moda olamiga sho'ng'ib, o'zingni top. Fasonlar kanali bilan hammaga bor. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Ko'chalarda moda qayerda topilsa, bizning kanalda hammasi jam bo'lsa. Eng zo'r fasonlar to'plangan faqat bizda. Moda darslari o'rgatiladi har safar. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal, Fasonlar kanali. Kiyimlar, uslub, yangi g'oyalar. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal, Fasonlar kanali. Kiyimlar, uslub, yangi g'oyalar. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. O'zgacha bo'lishni xohlaganlar uchun bu kanal senga yo'l ko'rsatadi har kun. Moda olamiga sho'ng'ib, o'zingni top. Fasonlar kanali bilan hammaga bor. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Ko'chalarda moda qayerda topilsa, bizning kanalda hammasi jam bo'lsa. Eng zo'r fasonlar to'plangan faqat bizda. Moda darslari o'rgatiladi har safar. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal, Fasonlar kanali. Yangi g'oyalar. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. A a a Obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal, Fasonlar kanali. Kiyimlar, uslub, yangi g'oyalar. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. O'zgacha bo'lishni xohlaganlar uchun bu kanal senga yo'l ko'rsatadi har kun. Moda.